Assalomu alaykum, aziz kanalimiz a'zolari. Bugun ham yana yangicha arzonroq variantlar ishlab chiqardik. Lisalarimiz 3 ta pog'onali. 3 pog'onali lisalarimiz hozirgida tayyorladik. 620 mingdan o'sha kraskasi bilan, без краска mana shu holatda 600 mingdan beryapmiz. Ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. 90 533 56 53. Inshaalloh, zakaz bersalaring, tayyorlab beramiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Manzilimiz Qo'qon, Yaypan, O'zbekiston tumanida joylashgan. Telefon qilaverasizlar. Ko'proq bo'lsa, объем ga bo'lsa, доставка larga yordam beriladi. Ya'ni o'sha shu Qo'qon atrofi, Farg'ona, объем ga qarab, xudo xohlasa, chiroyli qilib kelishtirib beramiz. 1,5 стенка temirlari to'rtinchi etajgacha chiqaveradi, bemalol ishlayveradi. Поддон lari baquvvat, qalin qilganmiz. 700 kilo, 800 kilo ko'taradi. Profildan hammasi. Shu. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' bo'linglar.